Assalomu alaykum. Bizani YouTube'da kuzatayotgan kuzatuvchilar uchun bugun ajoyib kun. Achkini yechganim, yechmaganimga uzr so'rayman, sababi quyosh yuzga tushib turibdi, lekin ko'cha sovuq. -17 gradus ko'rsatyapti telefonimda. Hozir biz Moskvadagi Vistupga kelganman. Bu videolarning boshqa videolardan eng katta farqi Moskvadagi yoki chet eldagi, Turkiyadagi Vistupgalarga juda ko'p borganman. Lekin YouTube uchun video obzor qilmaganman. Bugun shunaqa Vistupkadan isitish, sovutish sistemasi, ventilyatsiyalar bo'yicha santexnika, отопление, injenerka yo'nalishidagi Vistupkalardan eng birinchi YouTube'dagi obzor bo'ladi. Yaxshilab joylashib, choylarni damlab, yoniga shu kofelarni qo'yib olib, xotirjam o'tirib olinglar, mazza qilib ko'rasizlar. Crocus City degan joy bor Moskvada. Xo'sh, mana kattaroq qilib ko'rsataman. Crocus City degani bu juda katta выставочный pavilyon bo'ladi. Mana shu yerdan boshlanadi, ketadi u oxirigacha. Moskvaning bir chetroqda joylashgan Crocus City deb nimaga yozsanglar, geodanniga ko'rsatadi. 1, 2, 3 ta vxodi bugun bizga ishlayapti. Shu yerdan kiramiz. Kelishdan oldin Vistupkalarga odatda shu Vistupkaga tayyorgarlik ko'rib kelish kerak, ya'ni kirish uchun ruxsatnomalarni olish kerak. QR kodlarni mana Aqua termida, endi hozir Aqua Flame deb nom berishdi. Mana Aqua Flame Connect. Shuni QR kodni pauza qilib turib qilsanglar, sizlar ham ko'rishingiz mumkin. Mana ventilyatsiya bo'yicha 15-chi, 13-chi, 14-chi pavilyonlar mana. Ventilyatsiya bo'yicha 15-chi, 14 santexnik injenerka, 13 ham shu отоплениеga bog'liq. Xo'sh, kirishda mana shunaqa bo'ladi. Kirgandan keyin bosh kiyimni yechamiz, ochkilarni yechamiz. Telefondagi QR kodlarni tayyorlaymiz. Xo'sh, mana birga qo'yib oldim. Telefonda kelishdan oldin QR kod qo'ygan edik. Xitoyliklar juda ko'p. Ana, mana shundan kiramiz. Mana juda muomalasi nima qo'rsroq bo'ladi. Xo'sh. Hop. Mana qilib telefonni olib o'tish uchun bundoq qo'yib turamiz. Shunday o'tiring. Shunda o'tib olamizda. Xo'sh, endi QR kodimiz qilingan nimani topamiz. Mana ko'rinishi mana shunaqa. 3-6 fevral kunlari 2026-yil deyilgan. Buni qilib QR kod tayyorlab olamiz. Xo'sh, mana. Mana shu QR kod orqali kirib ketamiz. Mana saydazim, haripib ko'rasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Kecha adashib nimalarni yechibmiz, kurtkalarni yechib kiramiz, lekin ichkari bari sovuq ekan. Mana bu ochildi. Kirib ketamiz. Mana shunaqa juda katta. Bu yerda o'zbeklar ham juda ko'p qatnashishyapti. Mana. Assalomu alaykum. Mana Farhod. O'zimiz sherigim. Endi xo'sh, achkini yechdik. Achkini yechamiz birinchi navbatda, keyin shapkani ham yechamiz. Mana achkini yechib oldik, endi shapkani yechamiz. Sal odamga o'xshab. Bu yerda ko'pchilik представительский kiyimlarda kelishgan. Mana kastim shunda kelgandim, hijjaklarda. Lekin kurtkani to'g'risi yechkim kelmayapti. Xo'sh, bu ventilyatsiya pavilyoni. Mana shunaqa konditsionerlardan, fan coillardan iborat. Juda katta. Biz sirazu birinchi video obzorni santexnikadan boshlaymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Buning uchun chap tomonga o'tib ketishimiz kerak. Lekin u yoqqa o'tishdan oldin ventilyatsiya отделda teplovoy nasoslar ham borligini inobatga olib qo'yish kerak. Bu mana yozib turibdi, bu VRF ekan. Xo'sh. Hayolinglar buzilmasin. Keniylarga e'tibor bermasdan faqat ish bilan mashg'ul bo'lamiz. Mana bu rekuperatsiya sistemasi. Kirdi chiqdi. Shani nimalari bor? Kirdi chiqdilari. Ya'ni issiq sovuq havoni ko'chadan toza havo kirayotganda isitib beradigan sistemalar. Bunaqa katta pavilyon. Menimcha bizani kuzatuvchilarni ko'pi santexnika, отопление, injenerka yo'nalishida qiziqishadi. Shu sababli video obzorni bunaqa katta оборудование emasdi, to'g'ridan to'g'ri narigi pavilyonga o'tib ketamiz. Narigi pavilyonimiz o'sha
o'zimizni nasoslar, kotyollar, elektr kotyollar, isitish moslamalariga bog'liq. Bu yerda yurasizlar mana shunaqa qilib videoga olyaptimi yo chiroyli kiyinganmi sразу nimani qilib salom alaykum mana ximiya для бассейнов. Basseynligi ximiya ekan. Xitoyliklar juda ko'p, lekin ularni stendini oldiga yozib qo'yishgan. Мы говорим по-русски deb yozib qo'yishgan. Saryan или we speak English deb yozib qo'yishadi, ya'ni qo'rqmasdan kelaveringlar.